arada yolda toxta. Onge, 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 yürüyün, onge yürüyün, onge yürüyün. Donu yoraki profilim rəsmə gəqərəndə. Doğru ki, doğru ki, kerimel profilim rəsmə. Komanda axı bilet oğul. Top kevamız. Toxta, toxta, toxta. Yürü özümdə, yürü. Da, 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 şunaqa. Qız domasdı dedim. Donu eki? Kino üstü dedim asım sizlə. Aq, aeroportta, aeroport şaqar, aeroportta damız. Vaa, puma! Nə qılamız? Alkaşkan iç. Alkaşkan, ur vurayım mı? Ur, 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 alkaşkanı iç başta. İçtin mi axı? Давай, Джань, файт. Это Макс Вейн. Бурма бур. Ма. Хата. Ма. Ма. Слаби, сан, слаби. Во, вы выполнили достижение, освободитесь. Нама? Бля. Особо. Ва, боли кетти, Дима. Рахмат, коллега. Хамаге салам, слаблам бекхан ортола. GTB Sherp Lamessa serverimizga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, bugun ajoyib video bo'ladi. Bugungi videoda sizlarga anchadan beri va'da bergan orqamda admin naq turibdi, Hamid. Aha, bizlar bizni doni. Mana bu ham videolarda hozir. O'rtoqlar, bugungi videoda katta avtopilot poyga bo'ladi. Nimaga katta deyapman? Chunki bu hali bu izmireniyada odamlar bilan birga hali olinmagandi. Har doim olgan bo'lsa bilsanglar, kino studiyada olgandi. Endi hozir kino studiyada emas, hamma bolalar bilan birga bu yerdagi birinchi dimension, ya'ni asosan hamma igroklar o'ynaydigan kartada. Hammaga xalaqit berib olamiz buni. Biz hozir mana shu avtopilotda boshlaymiz. Biz bilan o'ynaganlik kelsa GTB Sherpa serveriga kirdik. Kirgan yillarda iPhone tugmasini bosib, nastroykaga o'tib, priglashenie degan joyiga back deb yozish esdan chiqarmaydi. Hozir bu eski mana sizning hurmatingiz bitta konteyner ochaman. Ikkita case yo'q. Nima 797 mi? 797 bo'lsa bitta anaqa ochiladi. Mayli, xan deb yozib yuborasizlar, familiyalaringizni. I Discordimizga ulaninglar, bizga bilan bog'laninglar. I bizga polni mashina rasmini chiqing, qidir rasmini olasiz. 88747 bo'lsa yana bitta ochiladi. Yo'q, yordam beramiz. Unda qani ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Avtopilotni nima qilamiz, doni? Randomni o'tkazamizmi yo'q? Nima deysiz, randomni? Bo'pti, davay. Men qaysinda bo'lay? Men qaysinda bo'lay? O'tiring, qolaganingiz, qolaganingizga o'tiring. Qaysinda bo'lay? Qaysinda bo'lay? Qaysinga o'tirishingiz kerak. Qaysinda? Qaysi bir joy qolsa o'shanda o'tiraman. Qaysinda bo'lay? Понятно. Видеоны бу болла. Биринчи нима қилиб созди? Дони, Дони видеоны бу болла олаптими деб деман. Бизни кутамизми? Бул олиб келишадими бориб? А? Билмадим эч. Ҳа, маҳмуди эч ким йўқ. Тоқта тур жойинда, ҳаммаси бир хил юради, ўтир, ўтир. Ҳаммаси бир хил юради, асосан. Дима, Зайнет бу. Бўтти, машина менга беринг, Дима, буни менга беринг. Ишида одамларга бориш керак, Зайнет Зайнет деб ёшлай бўлдим бир. Мен бормайман ичида. Йўқ, кўрмаясан. Реканник беринг, реканник беринг. Дима, ёпиқ, ёпиқ эшикни очинг. Beyske sizga mashina qolmadi. Yo, siz sizga doni ikkalangiz o'zimiz mashinamizda ketamizmi deyman. Beyske sizni gapda bilasiz. Xo'p, bolalar, o'tirganlar eshikni quplab olinglar, chunki nima deydi, hozir yo'lda bu narsa bo'lsa, olib qo'yishingiz mumkin. Meni olishadi. Mayli, men ham o'tirdim. Keling, mashinam yoqibdi. Doni o'z mashinangizga qoladi. Yaxshi ham. Qaranglar, bolalar, birinchisi boradigan joyimiz. Odalarga nimaga o'tiradi? 13-chi anaqa 13-chi zapravka mashinaga boramiz. Bundan keyin 17 ga boramiz, joy topiladi. Bundan keyin 17 ga boramiz. Keling, menga o'tiring. 17 dan keyin mana mamanga qaytib kelamiz. Voy, kimga o'tirgani bilan nima farqi bor? Qarang, shunda bezotaga. Prost X. Ha, birinchi bo'lib nechchiydi? 13 17 mana gapim mana gapim yozib olib videoga olib qaytarib ko'rib olinglar tushunmaganlar men aytganimdek birinchi 13-chi zapravkaga boramiz keyin 17-chi zapravkaga boramiz keyin amfiteatrga qaytib kelamiz qani unda qani to'xtanglar men tekshiryapman yurish shart emas men tekshiryapman orqamdan yurib olishingiz shart emas просто tekshiryapman qayerdan yuradi yuradimi yurmaydimi bo'ldi stop bo'ldi yurar ekan Hamma tayyor tursin. Hamma metga qo'yib olsin. Hozir anaqa Aziko kirishini kutamiz. Aziko kirdi, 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 kirdi. O'tir. Rulga o'tirasanmi? Rulga o'tir, rulga o'tirmadi. Ha, bo'ldimi? Hamma tayyormi? Da, da. O'rtoqlar, ani veliki gonka deydi-yu, asaxi orqaga yur. Ye, va. 1, sana 1 2 3 ketdi. Ket, ket, ket. Voy, raqam. Yo'q, faqat X bilan bo'ldi. Qurron qilmanglar.
Qurram qilmanglar. G'urrom qilmanglar, faqat g'urrom. Nariyoqdagilar nariyoqdan ketdi, qarang-anu. Yo'l sal nariyoqda turgan. Da-da-da, mayli, mayli. Hali yo'lda ko'p narsalar bo'ladi, o'rtoqlar. Bu yo'lda qilmaganmiz. Birinchi marta men bu obshi dimensionga o'tmoqmiz. Hozir bizasmiz, men bitta tez o'tib ketamiz. Bola. Asaxiy, o'zing haydamadi o'zimni. O'zim haydaganim yo'q, aka. O'zing haydama. O'zim haydaganim yo'q. Haydam men seka. Voy! Yasadek mas ketdim. Alloh razı olsin. Mayli, kimdir mashinadan ayrildi. Da. Yo, o'shnaqa. Bizniki ne bu tomi ketyapti? Yo, urildi, prem urildi, Asaxiy ketdi. Men bilmayman kimdir nima ketayotganini. XM olib xato qilmayman, qip qizilgan amaki yo'qadigan. Ana ketamizmi? Qani, o'zi qani ketib qoldi, urilib ketib qoldi. Menda faqat arena ketamiz. Orqasidan ketyapti bizga. Bizda 4 tagina, ular arenadan ketib qopti ular. Da, arena. Vaşe, maksimal kan nechi? Maksimal kan nechi? Kim atkaz yoza oladi? 125, 125. 125, 122 mashinaga 125 xat. Hali hozir ish qilib trassada avariya bo'lib ketlaring. Va. Lekin do'stlar, bu dimension bo'yotgan uchun sal qiziqroq bo'ladi, chunki ko'rasizlar, mashinalar kelib urib tashlaydi. Hozir o'zi kimdir? Doni ketdi. Doni atkaz borish qilib. 2 kishi qoldik. Ya, anuyi ham ketdi. Nargisi ham ketdi. Nargaga nima qos? Mashinasi qotdi. Ya. 13-chi aziz ketib olganlar, to'xta, doni chiqib video olib ketdi. Bechora. Ya, maniki ham ketdi. Kirib ketdi meni. Yo'lga to'g'irlab olinglar, yo'lga to'g'irlab olinglar. To'g'irlab oldim, o'zidan o'zi kirib tashlayapti. To'xta. Voy, mana qara. Bo'lmasa ekan. Voy, endi bu boshlanadi. Voy, men oldidagilarda nima bo'yapti, oldidagilar. Qaranglar, avtopilotni qachon to'g'irlaysizlar, bilasizmi? Tiqilib qoladi-yu. Bank oldiga yetib qoldi. O'shanda. Tiqilib qolgandan keyin nechta sekundgacha sanaysizlar? Agar chiqmasa, masalan 5 sekundcha sanaysizlar, 1 2 3 4 5 qilib. Agar chiqmasa, keyin yuringlar, almashtiringlar. Orqamdan doni ketdi, orqasidan yana Sardor etdi. Yo'q, men emas, beska u anaqa odil aka klushda. Odilmi? E, men avtopilotni fal devorlar uryapti negadir. Dima qaraq qilib. Kim qatta hozir? Harakat qotdi. Ha, bilmayman. Redoni orqasiga kelyapman. Ko'kar oldida ketyaptim o'sha. Voy, meniki tepaga chiqib ketyapti. Unikamga chiqyapti. Shundan shunaqa qilgani besik. Birinchi park qoldim o'ta olaman chunki bu yo'l vashi jinni bo'ldi. Tushunmayapti. Assalomu alaykum hammaga. Alaykum assalom. Maniki cherezem ham ketyapti. O, uzoqdan kimni ko'rdim, kimdir ko'rdim ketyapti. Aylanib chiqib keldim. Siz oldingizdami? Yashil aytasizmi? Ayda. Maniki olgan joydan ketyapti-ku men. Bispreziya. Maniki bir marta o'zidan ketdi. Maniki bir marta o'zidan ketdi. Qanaqa 100 ming? Nima 100 ming? G'olib. 250. G'olib yo'q, hali. G'olib kim bo'lishiga qarabdi. G'olib ko'ramiz, yetsicha oxirida derbi qilamiz, ana o'shanda. Birinchi zapravkaga borgandan keyin reski ikkinchisiga met ko'rish kerakmi? Yo, qolganlar kutish kerakmi? To'xtab turib keyin masaga. Unda yetib olgan turursin, o'sha yerda birinchi bor kim bordi birinchi? Men tez yuraman, 126 ketaman. Ha, kimdir ikkisi. Men Asaxiydan kutishim mumkin, ikkisi bosib qo'yib o'z. Voy. Unaqa emas, men ikkisi bosibman, W ni bosaman. Doni, yaxshi ham trassaga qo'ymadi boru. Men qaychi trassada qaytaman, shundan bilasiz. Qaychi trassada. Ya, men bilmadim, mashinam o'zi xohlagan joydan yuryapti, xohlagan ishini qilyapti, o'zini hayoti bilan yashayapti. Men prosta TikTok ko'rib o'tiraman bu yerda. Voy. Menda ham shu, bu mashinani o'zi ketyapti. Men xonaga men tiqilib qoldim. A X o'chirgan avtopilotida yo'lga chiqib olib, keyin X bosing. O, bordingizmi joyga? 13-chi davraga boribdi, besin qilsan. Ha, biz ham keldik uje pachti mana. O'sha yerda kutib turing hozir, endi hammamiz birgalikda anaqa qo'zg'alamiz. 17-chi azizga. Mana ikkita odamni ko'ryapman, ikkita odam yetib kelibdi. Men bu kim? XP100 da. Voy, zukesh. Sizda 200 yuradi-yu mashina. Bizda yo'q edi, yo'q mashina. Ha, bir dima yetib keldi, ikki men yetib keldim. 3 Aziko, 4 Sardoretto, 5 keldi. Ha, hammaligingizga hozir kengisi 17-chi aziz bo'ladi. Mana yetib keldim. Keldim mana. Odil aka, Bigzetaga motoprobek yaqinlab qoldi. Bo'lsin, bizga bundan muhim narsa bor. Video olaman deb. Amgatrini A8. Voy. Hop, turib olinglar. Turib oldim. Mashina boshqa qatorga qarab turib olinglar. Urma! Qatkim etki.
Jin nimi bu orqamda kemani yashirib boshladi. Jim. Davay, kelinglar, nechta mashina yetdi? Otdim, men qolib ketdim. Nechta qolib ketdi? Men kela olmayman. Men kelib qoldim. 1 2 3 Men ham kelib qoldim. 5, 5 ta odam. Hozir Sardarbekning mashinasini o'yindan chiqarib yuboraman. Qani, mushukcha o'ynaydi, bo'ldi. Yo, meni urotdi ana yashirib boshladi. Kim bo'lsa 5 tagi. Ursa javob qaytaraman. Yo, urmayapman. Zdorovo, brat. Video snimayman. Понял. Qani kim yetib kelmadi? Doni keldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta mashina tirik qoldim shuncha mashinadan. Qani, EQS qani? 50 ni kelishini qara, 50 ni kelishini. Anaqaga hozir a beske? 17-chi topshirgan joyga. Ha, 17-chi azizga. Kim yetib kelmadi? Men yetib kelmadim. Menki azgina qoldi, 200 metr qoldi. Mani tiqilib qoldi. Bo'ldi, X o'chirib yetib kelaver. X o'chirib kelaveringlar, X o'chirib kelaveringlar. Vaylaki. Hozir uje bu menimcha uje sekin trassaga olib chiqadi da. Keyin polnisi trassaga qaytamiz. Keyin full trassada qaytamiz. Full trassa qaytish bo'ladi. 125 bo'ldi. Gelik yetib keldi. Pivay dedi. Kim yetib kelmadi? Men yonimga tura olinglar sizlar. Hamki. Kim yetib? Hamki. Bo'ldimi? Hamma yetib keldimi? Yo'q, men qalbatsam. Siz qatti tiqilib qo'ygansiz. Bank bor-ku. A, brat, bo'ldi, siz unda uje chiqdingiz, shu yerda ana qilasiz. Xo'p, keyingisi yana kelavering, X o'chirib, ugonka topshirgan joyga kelavering. Adminga yozing, chiqarib yuboradi. Qatga hamma yetib keldi, bo'ldi. Hamma keldi? E, men bular qayerga ketyapti? Oldinga turyapti, o'zining palasasiga. Ya bu palasada ham ishlayveradi, nima bo'lsa bo'ldi. Endi avtomatlab qo'yibdim. Tayyormisizlar? 1 2 3 Hayda. X bilan. X bilan yuribman, X bilan men razgon bordim o'zi. Yaxshi emas ekan, yaxshi emas. Hat ko'rsataman hozir. Men panika qilsam. Davay. Ish qilib Ali bilan oldim degan. Birinchi borganga ham sovg'a yo'q. Birinchi borganga ham sovg'a. Zukesh hisobga olmaydi. Men atalib XP shurt turmadim. Nega? XP hammadan o'tib ketadi. Ayo, XP qatnashmayapti bu yerda, o'zi yo'q. Mana ataklikka agar Zukesh eng orqasiga qo'yib qo'ysanglar o'ta olmaydi, u ham majbur 125 da yuradi. Da. Besiga o'zi kursant. 125 qo'yib qo'ydi. Yo, siz qo'ymasangiz 125 da yurasiz, orqamizdan yursiz. Orqamizdan yuribsiz-ku. Bu yomon chiroyli kartaj yo'q ketamiz. Gapirma. Mana sizlarga chiroyli kartaj. Ha, o'zini hayot bilan yashaydi u mashinalar, aytib olaveraman. Voy, Dalay kelib o'zini hayotdan yashayotgan. Gelikla, mana bu qadar yomon chiroyli kelyapti bu. O'zini hayotdan yashaydi. Deyman, to'rimizni yaxshi ishing hozir eshik to'xtatdi. Kelishinglar, qaraylik, chiroyli bu. Ketdi Ali. O'zini hayotdan yashayapti. Mana kelib qoldi, o'zini hayotdan ketdi. Ketdi, doni ketdi. Yo'l o'rtasida ketyaptilar, chapga ketdi. Donar, donar. Bo'ldi. O'zini hayoti bilan. Ko'rozlar o'rtoqlar bir xil tepilib o'zini hayoti bilan yashaydi. Endi bilmadim, hozir meni mashinam. Yana bittasi ketdi. Yana bittasi ketdi. Men Raptor xalaqit beryapmoqchimi yo ketyordi. Rahmat. Menga tegmasdan o't. Oramizda ancha-muncha avtopilotlar kamaydi. 3 tami adashmasam. Shunaqa avtopilot kamaydi. Orqada ham yana 3 ta ketyapti. Ekspedisiyalar teshikka to'xtilib. Suvga yetdi. Yana bitta suvga sakradi. Aziko, kas siz nima deysiz? Aziko, siz nima deysiz? Toxta. Nima deysiz, Aziko? Ha. Yomon ketdi suv. Sardor etdi ham ketdi. Suvga tushib tashlayotdim o'zim. O'rlab olgan yo'lga maylim. O'chiring. Sen unaqa to'g'irlanmasan. Sen zo'r ekansan, sen yo'lni o'rtasidan kesib o'tib tayyorlanar ekansan. Chiqib qoldim. Bestek uchgacha sanadilar, Doniyor aka uchgacha sanadi. Sen ko'rdim, sen hali X ga qo'ling yetib bormayapti. 1 2 3 bo'ldi, to'g'irlab oldim men. To'g'ri qo'shlab. Voy, menaka suvga sakrash boshladi bor. Yo'qollaring. Rahmat, rahmat, rahmat. Ke, meni turyotgan. Vau, yashildagi Ferrari bosib ketdi. Orqada kimlardir geli kim bilandir urushyapti orqada. Bati bitta kimlardir o'lib ham ketdi. Hatto kim otishyapti? Hatto. Malik firma bilan ketdi. Endi yo'lga chiqyapti. Ayo firma bilan ketdi. Yo'lga chiqishga 10 metr qolganda firmaga burilib ketdi. Kim keldim dedi u. 50 kim? Men. Maki ham orqasida. Ikkita odam men dedim.
Qana quvli yetib keldi? Men oldimda bitta mashina turibdi, baravar keldim u. Men Kia Ceed, men radar yoqib qo'ygan. Yana yana birinchi bo'lib kim Dima yetib keldi? Men ikkinchi. Chaqirib yuborish kerak edi. Ha? Men uchinchi, uzr bersak, uzr. Endi qaytish to'xtang, hamma kesin endi. Ha, kesin. Amfiteatr bo'ladi birinchi anvani mashina sotiladigan joy. Qaysi amfiteatr? Mayli, men orqaga turib olaman bu gal. Kazino teatr besiga. Amfiteatr, kazinoni oldi to'g'risidagi joy. Ano ma, qizilroq balon. Mayli, bilmaganlar o'yindan chiqib ketirdim. 3 ta odam. Qizil 3 ta odam. Rofurtda mashina sotadigan joy bor. Qizil 3 ta odam. Eski mashina bozorda. Kim yetib kelmadi? Biz avtoblot o'chirib ketaveramiz endi. Ha, o'chirib ketaveringlar, bo'ldi, уже bu yerda normalni final bo'ldi. Voy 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 voy. Voy bele. Ben o'zimizni avtopilot aka. Yo'lga tura olmay mayli. Yo'la. Nima qo'shilib o'tdi? Yo'lning har tomoniga o'tolmaysizlami? Yo'q, mashdan. Yo'q, mashdan, mashdan, doni mashdan. Mashdan, ey, qayt orqangga. Voy, ketdi anu. Amfiteatr shahar ichidagi. Kazino oldik, bo'ldi, qo'ydim Ahmedga. Hop, hamma tayyormi? Turib olinglar, 50. Hamma qo'ydi, hamma qo'ydi, metga qo'ydi. Hamma metga qo'yib oldi. O'chirib kelinglar, avtopilot o'chirib kelinglar. To'xtab turing, ekran kimda yoniq? Ha, yo'q, kimda. Hamma metga qo'ydi. Bo'linglar, bo'linglar. Tayyormisizlar? Da. 1 2 3 Qoch, yo'l ber. Voy, meni kim? Yo'l ber, voy, yo'l ber. Yo'q, aql. Ha, boshdan qayib jinni bo'lib qoldi, qayrilishni ham bilmayapti. Qoch, qoch, doni qochay. Doni qochay. Qayrilib oling. Hop, qochay, men qayrilib oling. Hayda, hayda, hayda. Siz mashta desamiz? Bilmaydi, doni. Bilmaydi. Bilmayman. Salom, Doniyor aka. O, ko'z qishotdi mana. Qizimiz. Ket, ket, ket. Bosh aynalib. Chop, chop tili, men. Ey, men avtopilot bemalol ketdi. Ikkisini o'chirib qo'yib, kim bu vaqtiga? Oq, bizaniki emas, bizaniki emas u. Ha, bizaniki emas. Yonimda o'tib ketgan yo, bizaniki emas. Bizda faqat rangli mashina. Ortamda Ali ketyapti. Bizda faqat rangli mashina. Va, va. Mamma, kim? Mamma, o, anaqa o'tib ketdi. Yo'q, shashka o'tib ketdi. Shashka o'tib ketdi. Teshik balovdan shashka o'tib ketdi. Ne yomon ketyapmiz lek. Bo'pti doni. Endi yomon ketyapmiz otdim bor. Bo'pti doni. Voy, yomon gallar voy donaraysiz. Ne mashinangiz unaqa doni? Bularni darmay eski mashina. Mani mashinam bir marta xato qildi, u ham anaqada. O'zini hayotimda yashaydi, bilasiz. Chap-chap. Bank qoldi dedi, birinchi bank qoldi dedi. Voy, bank qoldi, meniki jinni bo'lib qoldi, chotda teksturkalar ochilmagan ekanmi? 8 GB oldim kamida. 8 GB meni ko'ra olmay oldimda Sardoriyatda ketadi. Uni oldim. Azizko ketdi. Tog'ga ketdimi? Aynalib kelasiz hozir. Qarang, aynalib kelasiz, aynalib kelasiz hozir menga o'xshab. Bermay ketdi. Kichkina. Hozircha. Hozircha men birinchi men bilsa aka. Yo, yo, sendan oldinda odam ketyapti. Kim birinchi ketyapman dedi? Men, men ketyapman birinchi. Eng oldinda men. Mashina qanaqa? Bilmayman. Fraksiyadagi mashina bor. Aysakis. Aysakis. Mandan oldinda Aysakis ketyapti. Men kim? Da, o'sha men oldinda. Sendan oldin kim ketyapti, saxiy? Mandan oldin hech kim yo'q, men birinchi. Ish qilib, bilsa aka men pushta 3 ta odam oldiga metga qo'yib qo'yganman-da. Kim urib ketdi seni? Yo'mo, elandiga yora. Sardor akasi faqat osmonga uchib yurdi. Ko'rdingiz bilsa aka, men yomon shashka otib o'tib ketdi. Dima to'xta. Dima to'xta. Dima qoch. Qatga, qatga, qatga. Qilishyapti. Dima qoch. Dima bilan ikkita yo'lga tushib oldi. Bo'ldi, afka so'rama, bari ham javob bermaydi. Dima o'tib ketmay. Dima o'tib ketmay. Mana hech nima qilmaydi. Am Dima bilan Doni baravar ketyapmiz. 5 ta balansiga sen diktom olib ketyapti. Qoch, yo'q. Nima, yutadigan o'yinlar edi. Yutib bo'lmaydi. Ana, siz o'ynaysiz, bilmaymiz. Siz kim olib ketyapti Doni? Sen diktom olib ketishyapti. Kim? Ikkisi qo'yib yubordi. Avtopilotdan. Ha. Sen dik ichida, qumli yo'llarda. Discord o'tiribmi? O'yinga kirganim yo'q hali. Yaxshi. Mana o'sha. Sen lot ketishyapti. Dimadan oldinga o'tib oldim. Yo'qdi. Men o'tib ketdim. Sizlarni o'chirdingiz. Yo, tushundim. Qayerga o'yin kirgani yo'q, men Discorddan tomosha qilib turaman. Ha, men toqqa, meniki toqqa chiqib ketdi. Va, o'yinga bosatdim. Tema. Yaxshi. Yaxshi.
Ya bu avtopilot ki, vaşı barabar o ikanı boru, kola sokum da yürüttü. Şimdi bendeki başıyla yakışı yürüdü, koyul, parut kımarı. Bir madde buldu, bir madde tomik gitti, tak kogan payet normalde yürüdü. Vay Krisa! Madde bol, saat orumuzdan da gelik. Neydi maçın? XM. BMW. XM. Oldun da az ikonu koru olma. XM mas AX'u. Qocha xalaq berma. Yutuqqa nima edi? Bizdagi risk o'rab. Voy, zukesh ketdi. Yutuqqa nima edi bizdagi? Yutuq hech narsa emas. Zamari o'yinlarda yutuq bo'lmaydi. Zamari. Boshdan yaman xafiyat edi. Avtopilot ke buryapti. Kim birinchi? O'y zurlayapsiz-ku? Yo, kim ikkinchi, men ikkinchi ekanman. Yo, uchinchi ekanman darajasi. Oldingi safar. Hop, mana o'rtoqlar yetib keldi. Birinchi bo'lib Asahi yetib keldi, ikkinchi bo'lib Odil. Qolganlarni ko'ramiz. Keyingisiga nima qilamiz, Doni? Derbimi yoki shularning o'zida poygami? Derbi qilaylik. Derbi. Ha, Doni nima desa shu. Bilmayorum. Men esga ham bilmayman. Derbiga o'qatda derbi qilamiz. Derbi qilaylik. Yo, mashinalar derbimi? Kinosida kirish kerak bo'ladi. Disco. Dani Rabi, davai. Mashinalar derbimi? Da. Давай, кетти. Ортала унда видеоны кини. А? Йо-йо-йо-йо. Кино студияга? Йо-йо-йо-йо-йо. Я машинаны деп болот. Порт, бинчиге порт. А, ошатка шунда, ошатка. Админ теп кармышат. О, админ теп тыкканча. Йок, ундан көрө, буларны хамсыны чыгарып, түшүрүп, алдырып, бу кыйын. Ортала унда кино студияга барып давам эттирабыз. Рахмат. Ортала, мана, энди дерби болот. Mana ko'rayotgan mashinalarda derbida qatnashamiz, bilmadim kim yutadi. Oxirida qolgan yutgan odamga 50 ming dollar beriladi. Qani kim birinchi o'rinni olar ekan, ko'ramiz bugun mana o'yinga kimlar qatnashadi. Ortada qolib ketdim, lekin oxiri yaxshi bo'lgan. O'rtadagi Doni, boshqa mashta qatnashchilar ko'ryapsizlar o'zingizlar. Ko'ramiz qani kim yutar ekan, men o'zim ham o'ynayman, men ham F9 dan chiqsam, mashinada o'tiribman. Xo'p, tayyormisizlar? Da. To'xtay, men boshqatdan o'tirib olay. Voy, qip qizil qoldi-da, Donerga. O'ziga. Tayyormisizlar? Urmanglar. Da. Urmanglar, deb. 2, 3 ketdi. Urdi sol hamma, da, ur sol. Ur. Men ertalabdan ketdim. Men bitta mashina ketdi. Bitta mashina tushib ketdi. Tezlik. Voy, men ketdim. Qayqal otga ketman u, 2 marta uchib aylanib. Beshga chiqing tepa, oling beshga, video olmasangiz bo'lmaydi buni tezroq. Bila. Aa, Zedoni. Men buni tushirib olish kerakmi, men bu? Voy, bittasi. Voy, bittasi. Zedoni, Zedoni. Dede, buni ham. Davayda, voy, ketdi. Rahmat. Sal qoldi, tushib ketishim kerak ekan. Voy, voy, voy. Tormoz ishlamas ekan, endi. Voy, Lotus ketdi. Voy, davay. Ana mashina ham o'zini. Bevaydi ketdi, bevaydi. Bular hammasi o'zi bilan o'zi ketyapti-yu. BSG ishoning, Lucid o'zi hammasini uchirib olish kerak edi, bilmadimmi? Uchirmayapti. Yana bo'ladimi derbi? Teparada turinglar, teparada turinglar, teparada uchinglar. Ikkinchi o'ringa o'zi kerak. Turmanglar, bizga biz oldimiz kelmanglar, urilib ketasizlar. Davay. Kim qoldi? O'zi kim qoldi? Doni, Ravshan, Ravshanxan, Asahi. Asahi. Ur Asahini. Ur. Ha, tugidi oz. Va kimda ko'tarilsin, xalaq beradi. Do'rni kachurib bo'ldi. Tepaga ko'tarilar, ham o'rtaga turgan kim? Dima, tepaga ko'tarilar. Hozir video olishni boshladi, menda qotadi, men hozir qotirib tushirib yuboraman hakimdirni. Aha. Pinga ayt bo'lib. O, davay. Tushiringlar, voy, qaramaysiz. Yo, oxirgacha, davay bosamiz. Voy, nima qilamiz? Voy. Davay. Agar yaxshi bo'lsa, Zedoni nomida. Voy. Donini. Ma Porsche kim? Porsche yo. Zodan kelibdi, bitta hisoblaydi. Davay. Don urish kerak. Davay. Voy, davay. Yomon uchdi. Mana bu kim pirlab turgan osmonni tepasida otib o'ldiraman hozir. Kim bu sariq Leon qoching. Ketdi Taykan ketdi. Doni siz bilan Asahi. Ketdi. Davay Doni. Birga. Voy. Voy dali. Qoyin. Yo Doni pul o'ziga qoldi.
Vay, sen mi masan gibi ama? Kutin ay koru, mi masan gibi pul verem? Vay, kalay buldu Dani. La, acayip buldu. Vale, ortala. O'rtoqlar, yozsa hammaga kattakon rahmat. Ko'rdinglar, ajoyib avtopilot poyga bo'ldi. Avtopilot poyga bo'ldi. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi. Yana shunaqa avtopilotlarimiz xudo xolisa bo'ladi. Yana keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, sizlarni GTB Sherpa serverida kutamiz. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.